Xorazm viloyati Xonqa tumanida bir tonnasi 500 ming so'mdan, olti qutisi 250 ming so'mdan biogumus chuvalchanga sotiladi. Telefonlar 97 kodi bilan 459 69 33 93 kodi bilan 589 69 33. Xorazm viloyati Urganch tumani Oqoltin qishlog'ida joylashgan chorvachilik fermasiga mol qo'y boqish uchun ishchilarni ishga taklif qilamiz. Uzoqdan kelganlar issiq ovqat va yotoqxona bilan ta'minlanadi. Telefonlar 93 kodi bilan 922 1021, 97 kodi bilan 516 83 97. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani Navoiy ovul fuqarolar yig'inida joylashgan 1000 kvadrat metr ish faoliyatidagi issiqxona sotiladi yoki ijaraga beriladi. Telefonlar 97 kod bilan 353 67 68, 97 kod bilan 358 63 66. 95Y897JA davlat raqam belgisi yo'qolgan topganlar mukofotlanadi. Telefonlar 99 kod bilan 969 48 41 88 kod bilan 655 67 64. Xorazm viloyati Urganch shahrida 850 kvadrat metr noturar bino 2 ta omborxonasi bilan kelishilgan narxda zudlik bilan sotiladi. Mo'ljal Taxtabozor ro'parasi. Telefonlar 91 kod bilan 797 66 69, 97 kod bilan 605 90 95. Xorazm viloyati Shovot tumani Qirg'oqbo'yi mahallasida joylashgan 200 kvadrat metr barcha qulayliklarga ega hovli joy zudlik bilan kelishilgan narxda sotiladi yoki 10-20 yilga kredit asosida beriladi. Telefonlar 99 kod bilan 979 74 74 99 kod bilan 979 00 90. Xorazm viloyati Urganch tumani Begovod qishlog'i Ravot mahallasida 2 qavatli 650 kvadrat metr hovli joy sotiladi. Telefon 88 kod bilan 616 88 80. Hayitov Abbos Maqsud o'g'liga tegishli haydovchilik guvohnomasi yo'qolgan topganlar mukofotlanadi. Telefonlar 97 kod bilan 122 92 92, 97 kod bilan 791 48 00. Islom Karimov nomidagi Iste'dod maktab-internati 2022-2023 o'quv yili uchun 1-4 sinf o'quvchilarini qabul qilishini e'lon qiladi. Bir sinfda 20 ta o'quvchi ta'lim oladi. Oylik to'lov 1 million 200 ming so'mni tashkil etadi. Ushbu summaga o'quvchilarni maktab formasi, darslik, yillik 4 chorakni ta'minlash kiradi. Kunlik 4 mahalliy issiq ovqat va yotoqxona bilan ta'minlanadi. 5 kunlik trening rus tilida olib boriladi. Matematika va ingliz tili to'garaklar, sport va san'at to'garaklari muntazam olib boriladi. Telefonlar 97 kod bilan 510 16 19 94 kodi bilan 310 15 15. Xorazm viloyati bolalar o'smirlar futbol akademiyasi 2022-2023 o'quv yiliga 4 sinfni tamomlagan 10-11 yoshga to'lgan o'quvchilarni 5 sinfga qabul qiladi. Ta'lim muassasalariga topshiruvchilar qabul komissiyasiga quyidagi hujjatlarni taqdim etishi so'raladi. O'quvchining ota-onasi yoki ularning o'rnini bosuvchi shaxslar tomonidan futbol mahorati maktabi direktori nomiga ariza, tug'ilganlik to'g'risida guvohnoma nusxasi yoki 16 yoshga to'lmagan shaxslar uchun fuqarolik pasporti yoki xorijga chiqish pasporti nusxasi. Hujjatlarni topshirish vaqtida hujjatlarning asl nusxasi ko'rsatiladi. Tibbiy ma'lumotnomalar, 3.5-4.5 hajmdagi 8 dona rangli fotosurat, sport ta'lim muassasasi yoki sport klublari tomonidan berilgan tavsiyanoma, agar mavjud bo'lsa, o'quvchining sport pasporti nusxasi yoki futbolchi pasporti. Hujjatlar 2022 yil 1 avgustgacha bo'lgan muddat mobaynida qabul qilinadi. Manzil Urganch shahri, Baynalminalchi ko'cha 18 uy. Telefonlar 99 kod bilan 966 72 44, 90 kod bilan 648 33 13.